Heyo barcha salom hisoblanasizlar. Sizlar bilan men Miko bilan. Videomizni like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmaymiz. Bugungi videoda sizlarga Minecraftda qanaqa qilib qishloq ochish sitlarini o'rgatib chiqaman. Birinchi bo'lib nesh degan tugmachani bosib, advanced degan tugmachani yana bir marta bosamiz. Va bu yerdan kreativ survival qilib qo'yamiz. Men kreativ qo'yaman chunki video olayotganda kreativ yaxshi idea. Hozir mana bu yerda sit yozish joy degan joyga kiramiz. Sit degan qo'ygan yerga va bu yerga kirib 3 ta toks yozadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin. Mana yo'q, menda hozir mana bu nimaga chiqyapti, nimagadir. Xo'p, mayli toks va bu yerdan kreativ qilib bosamiz. Obunachilar ko'pchilik bilmaydigan yana bitta siti bor bu qishloqning. Ko'pchilikka aytsam ishonmasdi. Mana bu kompostning uyi va buning ichidan mana shunaqangi narsalar chiqadi. Obunachilar buning yana bitta siri bor. Ko'pchilik bilmas ekan hozir obunachilar. To'g'rilab qo'yay Minecraft'imni. Biroz mana shunaqa qilib qo'yib. Bunaqa sizlarga ham mana shunaqa nastroykalar kerak bo'lsa kanalimdan topasizlar. Keyin yana bitta siri bor. Agarda mana shu tomonga qarab uchasizlar, ko'rishingiz mumkin. Keyin mana bu suvdan bu yoqqa qarab uchasizlar. Nimagadir menda tez uchmayapti. Xo'p, mayli yana. Mana shu tarafga yurib boraverasizlar. Hozir mana shu yerda yana bitta qishloq chiqishi kerak obunachilar. Hozir ana obunachilar ko'rishingiz mumkin. Mana shu tarafda yana bitta qishloq chiqadi. Bu yerda ham kompotning uyi mavjud. Yo'q, to'g'ri tushmaydi qoldim. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda kompotning ustalari, bu yerdan temir chiqadi va oltin chiqar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Buni ko'pchilik bilmas ekan. Shuning uchun o'rgatib o'tdim obunachilar. Keyinchi go. Obunachilar ko'pchilik biladigan bu artefaktning qishloqi deb o'ylaydigan Mimi degan qishloq bor. Mavjud bo'lsanglar kreativ qilamiz. Mana shu qishloq ko'rishingiz mumkin. Mana Mimi qishloqi artefaktning qishloqiga o'xshab ketadi. Bunaqangi emas. Buning bitta yagona siri mana shunaqangi siri mavjudki, buning tagida sizlar topishingiz mumkin. Krayga boradigan, ya'ni boshqa ham sizlar odini obunachilar bir narsalar degaysizlar. Men hozir esimga chiqmayapti. Biz kray deymizda obunachilar. Ko'p Minecraft'dagilar kray deyishga o'rganib qolgan. Shuning uchun men ham kray deyman. Mana shu yerda krayga bo'ladigan portalni topishingiz mumkin. Mana ko'rdingizlarmi obunachilar, men buni yo'llab qolganman qayerda turishini va ko'rsatasiz ham mavjud. Obunachilar keyingi sitga o'tamiz. Keyingi sit esimdan chiqib qolganligi uchun ko'rib oldim. Bu 455 ekan. Buni ham kreativ qilib ochamiz. Mana bu adashmasam 3-qishloqimiz. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda kompotning uyi bor. Bu qishloq katta qishloq, juda ham katta qishloq. Bu Mimi qishloqi bilan birlashib ketgan qishloq bu. Shuni bilaman prosta. Boshqa hech narsani bilmayman. Jan ursin. Masalan, buning ichidan qilich va olma va non va mana shunaqangi narsalar chiqadi. Buni ham zo'r idea, lekin menga bunaqangi qishloqlar yoqmaydi, chunki birlashib ketgan avasha bo'lib turadi. Keyingi go sitga. Obunachilar, bu qishloq emas. Men 1 minutga sizlarni mana shunga javob qilib o'tmoqchiman. 111 qishloq. Qishloq deyapman. Orqangizda mana shunaqangi javob paydo bo'ladi. Bunda esa mana 2 ta ko'rishingiz mumkin. 2 ta narsa mavjud. Mening shu bloklar bilan Jenursin obunachilar. Sizlarga ko'rsata olmay qoldim, chunki bu yerda men ichigacha yetibman. Hech qisi yo'q. O'zlaringiz survivalda shunaqangi karta ochib o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Meni shu bloklar bilan olmadim kelmaydi. Mana bu yerda yana bittasi bor. Buning ichida olmoslar chiqar ekan, yanqisining ichidan. Mana invertorga chiqibdi. Buning ichidan oltin, temir, shunaqangi narsalar chiqar ekan. Oltin ko'proq chiqar ekanda obunachilar. Buni ham portlatib ketamiz. Ko'rishingiz mumkin. Men Yovuz mana obunachilar. Kommentariyaga Mikojon Yovuz deb yozib qo'yamiz. Bu adashmasam 4-sitimiz edi. Keyingi sitimiz qanaqangi edi? Esimdan chiqib qolyapti-da. Ha, bo'ldi, esimga tushdi. Obunachilar, adashmasam bu yerga kirib
tashlab yozamiz. Shunaqangi qishloq bor edi. Men ko'rgandim. Menga aytib o'tishganda shunaqangi qishloq mavjud deyishganda men ishonmagandim. Qani hozir sizlar bilan tekshirib ko'ramiz. Ha, obunachilar, bu yolg'on ekan, chunki qishloq bo'lganda yon atroflardan chiqish kerak edi. Va yo'q bu yerda qishloqlar. Obunachilar, men boshqa qishloqlar topolmaganligim tufayli shu yerdan videoni to'xtatishimga to'g'ri keldi. Obunachilar. Qaytgancha hozir bitta reklama qilib o'taman obunachilar. Bu reklama o'zim haqida bo'ladi obunachilar, o'zim haqimda. Yo obunachilar, mana shu mening eski kanalim obunachilar. Bu eski kanalda umuman chiqib ketib, sangizlar ham bo'laveradi. Hozir internetim yo'q edi. Eski kanalimdan chiqib ketinglar va mana shu yangi kanalimga kirib qo'yinglar obunachilar. Bu kanalda zo'r videolar endi chiqadi. Xayr.